haqiqiy bandalik birlan sadoqat ham ibodatdir. Otang birlan onang qalbi o'tar Ka'ba tavofidan. Alar ko'nglini shod etsang, bu xizmat ham ibodatdir. Umringni etmagin isrof. O'zing roza, vujuding sof. Agar pok holda uxlarsan, bu rohat ham ibodatdir. Butun borliq, nabotot ham yaratganga etar tasbih, bobo dehqon ekib yursa, ziroat ham ibodatdir. İbadettir, birer zalim cefakarge desen haksız ve nadange sükut kılsen, sükunet ham, ibadettir. Temel, imanı ihlastır. Bu kullik bendege khastır. Xudo deb qilganing her iş ve niyet ham, ibadettir. Xabar aldın mı bemordan, musafir dost karındaştan, birovni yoqlasang dildan, ziyaret ham, ibadettir deyişeden. Bugün mana nasib qilgan ekan, mana shu Buxoro viloyatini Olot tumanida umrguzaronlik qilayotgan otaxonlar suhbatdan bahramand bo'lish. Endi hozir men davramizga mamnuniyat bilan Olot tumani hokimi Negmatova Nargizaxon Isomiddinovani taklif etmoqchiman. Marhamat. Bugun mana el ardog'ida yurgan o'zining mehnati, fidokorona mehnati bilan, o'zining shaxsiy ibrati bilan turli sohalarda shuhrat qozongan va hozirgi kunda ham tinib tinchimasdan yoshlarga o'zining yaxshi maslahatlarini berib, yordam berib kelayotgan barcha soha vakillari bugun sizlarni ko'rib turganimdan juda mamnunman. Avvalambor xush kelibsizlar deyman. Bitta narsani aytmoqchiman. Muhtaram prezidentimiz video selektorda man dediler 100 yılda qilinmagan ishni dediler 3 yılda olotliklar uchun qilaman dediler. Amir Temurun shunday so'zlari bor, agarda deydi, kuch qudratimizga shubha bilan qarasang, biz qurgan imoratlarga boq deydi. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, mana shunday muhtasham binolar bugun nafaqat tuman markazda, hozir butun chekka-chekka qishlog'imizda ham chiroyli maktabgacha ta'lim tashkilotlari barcha vazirliklar tomonidan juda chiroyli zamonaviy Toshkentda yo'q maktablarimiz chekka qishloqlarda bo'lib barpo qilgan. Bu hammasi muhtaram prezidentimizning olib borayotgan oqilona siyosati. Bugungi davra nima davrasi? Bu shukronalik davrasi. Mana shu kunlarga yetganlik shukronasi. Keksalari hurmatda, ayollari e'zozda, yoshlari doim e'tiborda bo'lgan mamlakatda, yurtda yashaganligimizning shukronasi bugun. 100 yoshda ham yuzlashib yurish hammamizga nasib etsin. Doimo shogirdlar, farzandlar el yurt ardog'dan qo'ymasin. Doimo sizlarni mana shunday shukronalik hissi, daxldorlik hissi tark etmasin. Xush kelibsizlar. Rahmat, salomat bo'ling. Otalar choyxonasi ko'rsatuvida go'zal suhbatlar hamda go'zal qo'shiqlarga navbat beriladi. Hozir davramizga men mana shu Olot tumani madaniyat xodimi xonanda Bobonor Juvanovni taklif etaman. Marhamat. Kimlar o'ylar ertaga? Nalar ichib nayman? Men o'ylayman g'arsam. Alloh mana deyman. Yoki harom yutmanman, nafs qurondan tutmanman, insofni unutmanman, Alloh mana deyman. Yoki harom yutmanman, nafs qurondan tutmanman, insofni unutmanman, Alloh mana deyman.
yaralarım bıçakla, acizlerle tayakla. Allah mene diyemem, namahremle kucakla, rakiplerim bıçakla. Acizlerle tayakla, oh Allah mene diyemem. Choyxonasi ko'rsatuvi Olot tumanidagi Shirin bobo koshxonasi tasvirga olinyapti. Bugun mana shu Olot tumanlik otaxonlari bir piyola choyga taklif etyapmiz. Mana meni yonimda Olot tumani nuroniylar kengashi raisi, viloyat kengashi deputati. Bundan bir necha yillar oldin Olot tumani hokimi bo'lib ishlagan, hozirda 75 yoshni qarshi olgan Saidqulov ota Oqiyev o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli nuroniylar, otaxonlar. Mana keyingi yillarda shaxsan yurtboshimizning katta bir sayl harakatlari bilan nuroniylar uchun oloyda maskanlar qurilib, nuronlarning umrini uzaytirish uchun maxsus oromgohlar tashkil qilinib, prezidentimiz shu narsalarga bosh-qosh bo'lib nuronlarni katta bir yo'lga tushirdilar. Mahalla sohasiga juda katta e'tibor berilyapti. Mahalla endi hammamiz uchun ham uyimiz, ham joyimiz, ham asosiy makonimiz. Mana bir tomonimiz Turkmaniston, bir tomonimiz Qashqadaryo, bir tomonimiz Xorazmgacha ketgan cho'li biyobondan iborat. Aslida bu yerda bir vaqtlar Qashqadaryodan suv ichgan bizlarning olat. Qashqadaryoda suv kamaygandan keyin Zarafshondan suv olganlar. Zarafshonda ham suv kamayib bizlargacha yetib kelmagandan keyin 65-yinchi yildan boshlab Amudaryo suvidan foydalanyapmiz. Mana shu bilan oldin ko'proq chorva bilan shug'ullangan rayon, mana shu suv bilan ta'minoti yaxshi bo'lgandan keyin dehqonchilik bilan ham shug'ullanib ancha katta yutuqlarga erishyapmiz. Bular o'rtoqlar hammasi xalq uchun,
Siz bizim geleceğimiz, bala çakamızın geleceği için. İş orulları bu, daramat bu. Kalıverse bana bütün dünyaya Uzbekistan'ı tanıt yaptılar. Şunda bir yakışı narsalar var, kurup havas kılasılar. Elbette bu narsalar cüda kub bundan keynen buladı. Hazır ki buluyatken, kabul kılıyatken kararlar, parmağlar, hamması gelecekte yakışılığın nişanası bu. Yani şu kılıyatken hakiki alattaki minat, halka nispeten mehir muhabbet savdan buluyattı. Yani şu narsalar yanına keynen darı yapmasın. Ge kalam tutgan inson borki, mana shu yurtda bo'layotgan ezguliklari albatta uni yozib, xalqqa taqdim etishga harakat qiladi. Mana shu Olot tumanida ham juda ko'p ijodkorlar, mana shu elu yurtni olqishiga sazovor bo'lgan insonlar nihoyatda ko'p. Mana mening yonimda Olot tumani xalq ta'limi bo'limi nuroniylar kengashi raisi Jo'raka Hamrayev o'tiribdilar. Jo'raka, marhamat. Rahmat. Haqiqatan Olot tumanida qisqa vaqtda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Bu narsa ilhom beradi kishiga. Bu zamindan olimlar, shoirlar, adiblar, pahlavonlar yetib chiqqan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi G'ulom Karimiy, sharqshunos, olim, adib, tarjimon bo'lgan. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi istiqbolli shoir Abnabi Hamro. Bu yerdan yetib chiqqan, shu yurtni tarannum etgan. Bu yerdan jahonga mashhur pahlavonlar Kamol Murodovlar, Ramziddin Saidov, Furqat Mamatbar yetib chiqqan. Bu yerdan esa ajoyib san'atkorlar yetib chiqqan. Mohichehra Shomurodovalarni, Gulsara G'oyibovalarni, Sohibjon Niyozovlarni doimo biz g'urur bilan tilga olamiz. Olot zamini erlari alp, qizlar qoshi qalamdir. Sululikda zuhro, barchin sanamdir. Yurtda mash'al, bugun cho'llar chamandir. Olot kengliklari bizga vatandir. İlim deyip, yurtum deyip dilden yalamız. Aman bulsun Özbekistan anamız. Otalar şu konusunda iştirak edetken, otalarımızı suratlarına alı bir insan uylanıp olattı. Bana uzları bir taşkilatta işler, o şey taşkilatta bir fahri iftiharından pinsege çıkışıp, yine o'zlari keksa bo'lishiga, nuroniy bo'lishiga qaramasdan, keksalik bekorchilik emas degan ma'noda mana shu mahalladagi ishlardan ham faol ishtirok etishyapti. Mana mening yonimda ichki ishlar tizimida uzoq yillar mehnat qilib, pensiyaga chiqib, hozirda Davlatboy mahalla fuqarolar yig'ini raisi lavozimida ishlayotgan Anvar aka Sotdiyev o'tiribdilar. Anvar aka, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Mana mengacha ustozlarimiz, rahbarlarimiz yaxshi fikrlar aytdi. 21 yılda bizning mahal obod mahal dasturiga tushdi. 1.5 kilometr joy asfaltlashtirildi. Qishloq urushib kunimiz qayta ta'mirlandi. 2 katta o'yingoh qurib edi. Shuni aytib o'tishimiz kerak. Agrolizing kompaniyasi maktabimizda bolalar uchun katta o'yingoh qurib berdi. Hozirgi vaqtda yoshlarimizning bo'sh vaqti yo'q. Doimiy ravishda sport bilan shug'ullanib keladi. Mana shu 21 yılda mana shu hozirgi 3 oydan ortiq bironta jinoyat sodir bo'lgani yo'q. Buning nima sababi? Mana shu prezidentimiz yaratib bergan sharoitga qaraganda mana shu yoshlar yetakchisi, prezident nima, hokim yordamchisi, profilaktik inspektorlar hamkorlikda doimiy ravishda kecha kunduz 24 soat olayotgan mehnatimiz orqasida bironta jinoyatga yo'l qo'ymadik. Ko'cha vakillarimiz bor, oqsoqollar bor, bular bilan har kun telefon orqali haftada bir marta uchrashib, mahallamizda qilinadigan ishlar kelishib olamiz. Manzarali ko'chatlar, mevali ko'chatlar hozirgi vaqtda terak qolamchalari barcha ko'chalarga ekib yashil hudud barpo qilib kelmoqchimiz. Endi mana shu nuroniylar, mana ustozlar o'tiribdi, mana shularga ham uzoq umr, sihat salomatlik, bizlarga ham mana shu otaxonlarda uzoq yillar xalqimizga xizmat qilish nasib etgan bo'lsin. Doim shunday yaxshi kunda yashadik. Rahmat sizga. Endi mana shu davramizda o'tirgan otaxonlari bir suhbatlarni olayotgan paytda mana shu tumandan chiqqan ijodkorlar, mana shu el ichida aziz bo'lgan insonlar, sozanda, xonanda, olim insonlar mana shu biz tumandan ekan deb faxrlanib gapirishadi. Albatta buni ham o'ziga yarasha gashti bor. Mana hozir O'zbekiston xalq hofizi Sohibjon Niyozov to'g'risida ham iliq gaplari gapirib o'tirishdi. Men hozir davramizga mamnuniyat bilan
Ana şu san'atkorimizni shogirdi Sohibjon To'xtayevni taklif etmoqchiman. Marhamat. Naqlay rohatim yo'q, ishimda bir unum yo'q. Sog'inaman vaslini yig'lamagan kunim yo'q. Sher aytmagan kunim yo'q, sher bitmagan tunim yo'q. Ko'zim ko'ziga tushdi, men yonaman shekilli, divonaman shekilli, to'lg'onaman shekilli. Shulbayi yuzim sariq, bog'lariga keldi xazon. Dil kuyar, iymon kuyar, yurtlarga tushdi zabon. Navoiy o'qib berdim, majnunga bo'lib hayron. Ko'zim ko'zingga tushdi, men yonaman shekilli, divonaman shekilli, to'lg'onaman shekilli. Divonaman shekilli, to'lg'onaman shekilli. Uçup çıkur yürek göz göşesinden. Kızım kızın geçti, beni yanaman şekilli, divanaman şekilli, tolganaman şekilli, divanaman şekilli, tolganaman şekilli. Tomoshabinlar, siz otalar choyxonasi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Olot tumanidan tayyorlangan
Mana meni yonimda 72 yoshni qarshi olgan Askar ota Chorihov o'tirdilar, tibbiyot sohasida ishlagan. Askar ota mana shu tumanda bugungi kunda mana shu tibbiy sohada amalga oshirayotgan ishlar umuman tumanda istiqomat qilayotgan keksalarni sog'lomlashtirish borasida olib borilayotgan ishlarga to'xtalsangiz marhamat. Mana shu keyingi yillarda tibbiyotga ko'rsatilayotgan mana shu e'tibor juda ham yaxshi bo'lyapti. Ayniqsa mana shu prezidentimizning keyingi chiqargan qarorlari natijasida aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatish sohasi juda ham yaxshilandi. Men o'zim rahbar bo'lib ishlagan vaqtimda mana shu kasalxonada bor yo'g'i 2 ta tez yordam mashinasi bor edi. Hozir mana shu mashinalar soni 8 taga yetdi. Mana shu tez yordam xizmatida dori-darmon bilan ta'minlanish ham ancha yaxshilandi. Mana shu ishlarda mana insonning kishilarning salomatligi uchun mana qilinayotgan g'amxo'rliklar natijasi deb bilaman. Shuningdek, mana yaqinda 18 mart kuni o'tkazilgan tibbiyotga bag'ishlangan prezidentimizning selektorini eshitib juda xursand bo'ldim. Mana shu keyingi 20-30 yil ichida bunaqa yig'ilish, bunaqa chiroyli davra, mana shu tibbiyotga bo'lgan e'tiborning naqadar chuqur anglab yetilganini ko'rib juda xursand bo'lib ketdim. Mana shu tibbiyotga bag'ishlangan videoselektorda asosiy e'tibor bu mana shu birlamchi tibbiy sanitariya yordamiga, chekka qishloqlarga tibbiy xizmat ko'rsatishga e'tibor qaratilgani meni juda xursand qildi. Undan keyin mana shu tibbiyot sohasida ishlayotgan xodimlarga mehnat haqini to'lash, ularning mana shu xizmatini munosib taqdirlashga ham katta e'tibor berildi. Mana 7 yo'nalishda belgilab olingan vazifalar hammasi mana shu tibbiyotga bo'lgan mana shu takliflar o'rganib chiqilib, asosiy qilib olingan. Mana shu islohotlardan keyin men o'ylaymanki, xalqqa tibbiy xizmat ko'rsatish juda ham yaxshi bo'ladi. Xalq bizdan rozi bo'ladi. Mana bu yerda nuroniylar o'tiribdi. Olot tumanida 10 mingdan ziyodroq mana nuroniylar yashaydi. Biz mana tuman tibbiyot birlashmasida har yili mana Saidaga qiyib yordamida bu kishining boshchiligida mana shu to'liq har yili nuroniylarni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, ularning kasalliklarini aniqlab, ularni reja asosida sog'lomlashtirish ishlarini olib boryapmiz. Bundan aholimiz, ayniqsa nuroniylarimiz juda xursand. Tibbiyot sohasida bo'layotgan mana shu o'zgarishlar xalqimizni rozi qiladi. Mana shu bo'layotgan islohotlar albatta natija beradi deb o'ylayman. Hozir Shohmardon aka Yamutov 68 yoshda o'qituvchi bo'lib ishlaganlar. Hozirda pensiyadalar, lekin 20 yildan beri ko'chachilik bilan shug'ullanayapsiz, to'g'rimi? Mana shu butun respublikamiz bo'ylab umummilliy yo'lda davom etayotgan yashil makon loyihasida ishtirok etyapsiz. Marhamat. Har bir insonning qadrli do'stlar bir sevimli qo'shimcha kasbi bo'ladi. Men niholchi bo'laman degan narsa xayolimda yo'q edi. Mana shu atirgulni yaxshi ko'rganimdan, qayerga borsam daraxtlarni yaxshi ko'rganimdan, bir kurortlarda shu narsalar bizlardan bo'lsa degan orzu-havasdan shu narsa kelib chiqdiki, hatto shuni mana tumanimiz rahbari Domla, shu narsani bir nima qiling, ko'paytiring, kattaltiring, bir tadbirkorlik etib bosh bo'ling degandan mana shu prezidentimizning tashabbuslari bilan bu prezidentimizda shunaqa bir tashabbus borki, Ma'murjon qari yasharib ketib qaytadan bir ish boshlagisi kelib qoladi. Mana shunday niyat bilan bir Mirshodbek Umid Nihollar degan xususiy korxonani ochdik. Mana necha yildan beri nihol yetishtiramiz. Ayniqsa keyingi bir 20-yil edimi, Olot tumani boshiga bir janub tarafdan bir ofat keldi-da, Olotdagi barcha daraxtlarni yer bilan yaksin etdi. Buni prezidentimiz o'zi ham kelib guvoh bo'ldilar va shu yerda bir nutq so'zlagan paytlarida shu insonning bir shunaqa bir nimasi borki, hammani ruhlantirib yuboradi. Mana shunday Olot tumanini qaytadan tiklash masalasi, qaytadan daraxtlarni ko'paytirish masalasi bo'yicha shunday ko'chatlar yetishtirib, har yil 30 ming, 20 ming aytadigan bo'lsak, mana ki shu to'fon yili 70 mingta ko'chat tarqatdim. Mana bu yil 100 mingtaga oshib ketdi. Hali ham olib tarqatyaptilar, ekyaptilar.
Mana endi bu narsa bilan shug'ullanganim uchun, mana tadbirkor bo'lib, xususiy korxona bo'lgani uchun u tarafi Farg'ona, bu tarafi Surxondaryo hammasi bilan aloqada bo'laman. O'zimda bor ko'chatlar, o'zimda ham atirgul, sosnaning hamma xillaridan bor. Xorazmlar kelib mendan olib ketyapti. Mana prezidentimiz yaqinda bir yashil makon degan bir tashabbus bilan chiqdilar. Juda ham bir odamning yuragiga yoqadigan so'zlar bo'lib qoldi, chunki bu insoniyatga hayot beradigan, insoniyatga yosh beradigan narsa bu. Bu ham go'zallik olib keladi, ham toza havo olib keladi, ham sog'lomlik olib keladi. Mana shu narsani yetishtirib xalqimga tarqatayotganim uchun, prezidentning shu tashabbusini hali bajarayotganim uchun o'zim faxrlanib ketaman. Bir qariyalar bog'ini tashkil etmoqchiman. Ko'chada o'zim yetishtiraman, shu yerda archazor, shu yerda borib bir oromgoh etmoqchimizda. Mana shu narsani o'zim bir mana shu Olot xalqi uchun, nuroniylar uchun bir mukofot tarzida bugun erta bizlardan dunyo o'tib ketadi. Mana shu yoshlarga bu narsalarni bir Olot xalqimga deb bir shu yerda bir bog' etish niyat etib qo'ydim. Mana shu xalqimiz qayerga borsam, mani yetadigan hurmati o'zim yetishtirayotgan ko'chatlardan deb bilaman. Mahallamizdagi 10 yigitni olib tarbiyalab, ko'plarni ikkitasini uylantirdik, ko'plarga mana ikkitasiga parni qurib berdik. Va hokazo shunaqa ishlarga ham olib boryapman. Sabro aka, eng avvalambor mana san'atkorlar sizni ustozim deb alqashyapti. Siz ulardan nima talab qilasiz? Olotning ko'rkiga ko'r qo'shib turgan musiqa san'at maktabida bizning shogirdlarimiz hammasi dars beryapti. Shular qatorida Moskvada, Ozarbayjonda o'tkazilgan, O'zbekistonda ko'rik kongresslar o'tkazilgan, har bir ko'rik kongressda bolalarimiz borib, shu yerda 1-chi, 2-chi hamda 3-chi o'rinlarni olib muvaffaqiyat qozonib kelmoqda. Har bir tumanda o'ziga yarasha ajoyib ajoyib san'atkorlari beqiyosdir. Mana shu san'atda xizmat qilayotgan har bir shogirdimga avvalambor sihat salomatligini, butunligini, hayotda elning xizmatini etayotganda elning hurmatini qozonishga katta muvaffaqiyat tilayman. Hayotda nimaiki inson yashayotgan bo'lsa, yuragida doimo hammasining san'at mavjud turgan bo'ladi. Chunki san'atni sevgan har bir inson kelajagi juda yuragi pok, nima bilan prezidentimiz aytganidek, har bir maktablarda tugatayotgan har bir o'quvchi bitta musiqa cholg'i asbobini cholishga bilish kerakda, bilish kerak. U qanaqa cholg'i soz bo'lsa, o'zbek cholg'i sozlarini albatta bilish kerak. Chunki mana shu cholg'i sozlarini cholib bilgan o'quvchi kelajakda bir ajoyib insonga aylanadi. U qanday kasbkor bo'lishdan qat'iy nazar. Rahmat. Chiroyli qarshi chalishinglardan bildik, kayfiyatinglar yaxshi ekan. Kayfiyatinglar doimo alo bo'lsin. Go'zal suhbatga go'zal qo'shiqlar yarashadi. Hozir yana bir xonanda yigitimiz Yunus Husaynovni davramizga taklif etmoqchiman. Marhamat. Shu dilbarim makka o'rga o'xshaydi-ku rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku Ochibam man xastaning ishqidan bo'ynimga solgan to'rga o'xshaydi-ku
çok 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 zalim hiladı. Azar gel şeydi ki. Kuzuca kılmaz maya bunca cefa yucaklı. Hangi ağır yetken magar ağlıyor gel şeydi ki. İnsan kılgın tamamla nice yıllar kılmadı. Sen kebi bir çağırdın biz ağır gel şeydi ki. Meni yonimda Hasan aka Haqiyev o'tiribdilar. 1973-yilda mana shu tuman tashkil topgan bo'lsa, to mana shu kungacha mana shu Olot tumanida yetishib chiqayotgan sportchilar barchalarining ustozi. To'g'rimi aka? Olotimiz chekka bo'lishiga qaramasdan o'zining paxtasi bilan, doni bilan, qurilishi bilan, mehnati, ijodkorligi bilan hamda sporti bilan respublikamizda tanilgan tuman bu. Mana ko'ryapsiz, mana paxtamiz, o'tgan yili donimiz, pillamiz respublikada birinchi qatorda mana shunday ajoyib yutuqlarga erishdilar. Mana bizning sportimiz ham mana shu davrda o'zini gullab yashnab, olimpiadachilar o'zimizdan chiqqan, ishtirokchilari, jahon chempionlari Olotdan chiqqan, Osiyo chempionlari mana yaqindagina oddiy bir qizchamiz mana Olotdan chiqib mana shu Olot tumanida mana Osiyo chempioni bo'ldi boksda. Prezidentimizning sportga bo'lgan e'tibori shu darajada kuchliki, barcha jabhalardan kuchlisi ham to'g'ri bo'lmaydi. Chunki barcha sport sohalari bo'yicha jahonda O'zbekistonning sporti rivojlanib, taraqqiy etib dunyoga tanilgan. Aslan bokschilarimiz, mana olimpiada chempionlari, jahon chempionlari, kurashchilarimiz, dzyudochilarimiz, mana taekwondochilarimiz mana ajoyib mana olimpiada chempioni bo'l, birinchi olimpiada chempioni olgan mana yigitimiz Rashidov ajoyib mana oltin medal keltirgan. Mana shunga o'xshab bizning Olotimizda mana shunday O'zbekiston terma jamoasida qatnashib Olotimizning, viloyatimizning, respublikamizning obro'yini baland ko'tarib, O'zbekistonimizning baland bayrog'ini baland ko'tarib, jahonda katta-katta yutuqlarni qo'lga kiritmoqdalar. Mana shu hozirgi kunda mana yonimda o'tirgan ajoyib yigitimiz mana Xolmatjon polvon, Abdulla polvon, bular mana Olot polvonlari, mana Qashqadaryo, Surxondaryolik polvonlari kabi davra polvonlari juda davralarda mana Navro'zda kelgan bo'lsangiz shunday ajoyib kurashlar bo'ldi. Mana bun kunlab ajoyib mana shu Navro'z kunlarida katta-katta bayramlar bo'ldi. Shu bayramlarda bizlarning polvonlarimiz katta ajoyib kurash ko'rsatib xalqimizni manzur qildilar. Yurtimiz doimo tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sportchilarimizga faqat omad, omadlar yor bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. İzlegenge illettir dünya. Gurbet izlegenge gurbettir dünya. Kim neyini izlese top keyi büyüman, hikmet izlegenge hikmettir dünya deyişede. Bana şu hikmet izlep hazır günde bana yaşlarge beriyetken biz Nuraniler davrastamız. Demek bugünkü desturumuzu devam ettiremiz. 70 yaşına karşı olgen musiki uktuşçısı, sanatkar Benyamin Yunusuf'u davramızga taklif etmemiz. Merhamet! Assalomu alaykum, hurmatli otaxonlar, tengdoshlar desam ham bo'laveradi. Chunki mana aytdilar, 70 ga kirmayman men ham. Qariganda quyilmadik. Kirmadi hech esimiz. Zebimoma ikkalamiz yozishamiz esimiz. Shu esimiz bahona olgan edik topishib, mana endi o'tiribmiz telefonga yopishib. Zeb o'lgur ba'zida dilim g'ashlab qo'yadi.
aynı serial başlaganda gudok taşlap koyadı. Darrov qaytib chiqamanda tushaman hol so'rashga, pas balanddan gapirib intilaman o'rashga. Ey, gapirishgani sensiz zo'r ekan. Bahonada bilib oldim. Nokia'mni shartda sotib iPhone 6 sotib oldim. Ana endi telefonimda Facebook mu, Telegram mu, bari bor. Ey, odnoklassnik kontaktida hamma yersiz qarri bor. Goh Zebiga like bosaman. Uni jondan sevganman. Qarri ot yem yemaymi deb status ham qo'yganman. Chiqma qo'ydim bozorga, ko'chaga, kuyga, xaritga. Mana pensiyamning ham teng yarmi ketyapti paynetga. Kecha kuni bilib qoldim. Baxtimga tosh bitibdi. Sebulgur boshqa cholga yerga tegib ketibdi. Ey, hamma ayb o'zimda. Gapdan nari o'tmadim. Uylanaman senga deb shartta qo'lim tutmadim. Mana endi o'zim ham izlayapman o'zga yor. Ey, talabgorlar bo'lsa agar internetda saytim bor. Gaplarim rost, mana jonim tikaman. Bitta shunday gudok tashlang, qayta o'zim chiqaman. Rahmat. Doim kuluringlar, lablaringizdan kulgu, yuzlaringizdan tabassum arimasin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ya rahmat, salomat bo'linglar. Endi mana shu 70 ga kirib, Telegramlarda, WhatsApplarda yurgan otaxonlarimizni davramizga taklif etamiz. Xivaki taronasi Bobonor Juvanov ijrosida. Marhamat. Thank you.
salomat bo'linglar. Sizlarning yoshingizga yetib, yoshlarimizni doimo duo qilib yurish bizlarga ham nasib ro'za edasin. Albatta, bu davramizda o'tirgan otalarimiz ana shu farzandlarini to'g'ri tarbiyalab, el yurt orasiga qo'shgan insonlardir. Shuning uchun ham aytishadi, neki qilsang, borinda qil, onang otang. Keyin kechdi, dema afsus, dema attang. Seni debon ne kunlarni kechirganlar, umid birlan oq mehridan ichirganlar. Borlig'inda, xizmatinda, korinda bo'l, yoninda bo'l, jonimda bo'l, borinda bo'l. Goh ularni ranjitganlar uchrab turgay. Undaylarni ota-ona nomi urgay. Ikki dunyo alar sendan rozi bo'lsin. O'zing deyin, ularning da ko'ngli to'lsin. Borlig'inda, xizmatinda, korinda bo'l, yoninda bo'l, jonimda bo'l, borinda bo'l. Qilganlaring farzandingdan qaytib kelgay. Umr bo'yi rahmatlarini aytib kelgay. Alar qoni aylanar-ku o'z qoningda. Mo'minlar dey saqla nomin iymoningda. Borlig'inda, xizmatinda, korinda bo'l, yoninda bo'l, jonimda bo'l, borinda bo'l. Ashurinda mana shu Olot tumanida joylashgan Shirin bobo koshonasi ma'muriyati va xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qo'ymoqchimiz. Mana bugun ular yelib yugurib siz otalarimizning duolarini olishga harakat qildi. Muhtaram tomoshabinlar, Buxoro viloyatining Olot tumanidan tayyorlangan otalar choyxonasi ko'rsatuvini yakunlaymiz. Mana shu tumandagi otalarimizning ishlariga rivoj tilaymiz. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik, mazmunli umr tilab qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.